Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari. Sizlarga foydali videolarni chiqarishda davom qilamiz. Xudo xolasa bugun sizlarga Xiva shahar Angarik mahallasidan shuda salonib turgan kottejlarimizdan bir donasi sotiladi ekan, shuni ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda og'aynilar gazi bor ekan, sveti bor ekan, vodoprovod suvi ham bor ekan. Hozir sizlarga hamma ma'lumotlarni tushuntiramiz, metrlarni o'lchab oldik, ham yana o'lchab ko'rsatamiz, hamma razmerlarni aytib tushuntirib beramiz. Husniddin og'am bilan birga sizlarga ko'rsatib beramiz. Husniddin aka, bir salomlashib bersangiz. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Hammangizni ishi toza qurilib turgan kottejlarimizga taklif etamiz. Xudo xolasa sifatli qilib qurilgan kavrishlarimiz, yana pishgan g'ishtlarimiz, xom g'ishtlarimiz o'zi zavoddan chiqqan. Aralashtirilgan ekan. Aralashtirib qurilgan shu asosiy og'irlik tushadigan qismlarini pishgan g'ishtdan qurilib ketilgan. Bo'ldi. Husniddin aka, hozir obunachilar adresini ko'rsatib beramiz. Angarik mahallasi. Neydan tushuntiramiz? Qaranglar. Vokzalning oldinda yoki tunneldan chiqasizlardan To'xta bozor tarafi, Mol bozor tarafiga kelaverishda Xiva. Qamusho'la bu tarafa aylanamiz. Sal Qamusho'la budan o'tgandan keyin shunda bir metal baza bor bilsangizlar. Shundan o'ng tarafa aylanib, to'g'ri sal yurib turib, chap aylanib kelsak, bu yerda katta fermaxona bor edi. Ko'na katta fermaxona plashatga suldi. Shu yerdan kottejlar solinib turibdi. Agarda yana kottej kerak bo'lsa, balkim bundan ham boshqa yana bu yerda qurilishi davom qilib turibdi. Ekrandagi telefon nomeri orqali gaplashib so'rab olaverasizlar. Xo'p, obunachilar, qaranglar. Sotiladigan kottejimiz bu yerda 2 kottej bir qurilgan ekan, o'shadan bo'lingan 3 kottejimiz sotiladi. Buni betonlarına qaranglar, og'aynilar. Hamma kottejlarni bir odam solib turibdi ekan, shunda deb podushkasi, betoni shunda quyilgan. Qaranglar. Bular belaklar sotilgan ekan, og'aynilar. Bu tarafdagilar sotilgan, bular sotilgan ekan. Shu yerda 2 kottej bor. Bir ham bon sotilgan ekan, 3 kottejimiz sotiladi. 2 qavat qilib beriladang, Husniddin aka. 2 qavat, o'ng. Endi bundayna bu tarafda bitgan kottejimiz shu üzerimizde nishab solib turgan bo'lsak, üzerimizni oilamiz uchun bu kottejlarni shu nerdan solib turibmiz. Hozir bizning kottejlarimizning arzon chiqishi g'ishti üzerimizning zavoddan kelib turibdi. Ro'shanam zavodidan. Ro'shanam zavodidan. Bo'ldi. Eng zo'r. Xo'sh, og'aynilar, ko'chamizni razmerini o'lchadim hozir lazer bilan. Ko'chadan ko'chadan 13 metr yo'l bo'ladi ekan. Endi yo'l kichkinaroq bo'lishi mumkin, lekin zazor 13 metr bor ekan ikki joyning o'rtasi. Husniddin aka, bu ko'chani bir tushuntirib beraylik. Obunachilar, biz hozir shu yerdan keldik, videoda ko'rganlaringizdek. Shu yerdan ko'cha ochiladi ekan. Bu kottejlar arana qaratib solingan, Bu kottejlar yo'lga qarab solingan, qoriy kombinatga qarab. Xudo xolasa, oldinda ko'chamiz bor, kichkina ko'chamiz. Bu yana ko'cha bor. Avon. Keyin asosiy ko'cham tushishi hozir oldimizda kutilib turibdi, chunki hozir proyektimiz shu borishda asosiy ko'chaga chiqadi. Bundan lekin ko'cha bo'ladi, kengaytiriladi bu yana. Avon, bu ko'cha to'liq bo'ladi. Sal yursangizlar og'aynilar, bu yo'limiz Qamusho'la bu chap tarafimizda qoladi. O'ng tarafa, ingliz tarafiga ketadigan yo'l bo'ladi. 30dan keyin ariyani. Ana. Ko'raverasizlar. Atizlikning ichida bir bahavo joyda joylashgan joylarimiz. Keng mol, Keng mol. Bo'ldi. Bahosa. Keyin bu joylarimiz kvadrati, Husniddin aka, necha kvadrat chiqadi bu? Hozir 12,5 10 metr teyi. Uzunasi yerimni 12,5 metr. Bu yon tarafda orqa zaboradan o'lchab qo'yibmiz. Eni 10 metr ekan. 10 metr oladi. 10 metr. 125 kvadrat. Odlarni qizil chiziq bilan o'tirib beriladi. Endi buni o'zining o'zi, Joyning ichi hozir 103 kvadrat chiqib turibdi. 2 etaji 206 kvadratdan kvadrat bo'ladi. Pulini ham aytib o'tamiz og'aynilar. $35,000 aytilib turibdi. Birinchi qavat, ikkinchi qavatni ko'paytirsangiz 206 kvadrat bo'ladi. Bo'ladi. 206 kvadrat bo'ladi. Keyin pulini ko'paytirib girib ko'rsalar, примерно bir 2 millionlardan tushib boradi og'aynilar kvadrati. Bu yon tarafda bu yerda 5 metr zazor bor ekan, bu joyniki ekan, lekin bu kottejniki emas, bu zazor. Bu yerdan o'lchadik, ko'chadan u zaboradan 12,5 metr chiqdi. O'zi 10 metr og'aynilar. Yo'q, 10,5 metr o'zi. 10,5 metr. Bu yoqda 210, 220. 210 mi shunday nima bor? Joy qoldi. Joy bor. Boq taraf endi o'rtadan bo'lib beriladi. Yine podushkalarni ko'ringlar og'alar. Bu yerda podushkalar ko'ringan ekan, Bu yerda отдельный bu kottejlar uchun transformator qo'ydik dedilar. U boshdan yerdadir qo'yilgan og'aynilar svet uchun. Bu yon tarafda to'qla simlar kelgan, keyin gaz turban kelgan og'alar. Gazimiz kelgan. Gazi bor ekan. Bu joylarimiz sotilgan joylar. Bular sotilgan, Bo'ldi. Aytlayni lekin dim chiroyli deb akkuratni uribdilar. Demak, bu kottejlar ham 2 etaj bitirilib,
Plita bilan bostiriladimi? Plitadan bastırıldı, birinci etajı, ikinci etajı. İkinci Ayna- etajdan. Köçemizde ayna kapıları koyup verildi. Bağ tarafı, Bak desham tarafına tarafı aynaları koyup verildi. eshik qo'yiladi. Ko'chasini eshik qo'yiladi. Tamam. Bu yerda ko'rib turganlaringizda devor bor og'aynilar, ishidan bo'lingan bu o'rtadan. Ana. Yo'lni ham ko'rib oldingizlar. Endi planlarni ko'rsatamiz og'aynilar. Oldinda kanalizatsiya bo'ladi dedingiz. Ovan kanalizasyası bu. Her bir kocalıkın üzerine alakta kanalizasyası bu. Avtonom. Dokumenti kadastr ish bo'ladi. Qachon o'tirib beriladi? Kadastırı halasala şu pulunu toluk verseyenler diye hazır ötürüp veremiz. Ya halasala yani hazır böyle şey ya neye gelişilse cay bitkenden keyin adlarına toluk kadastır etip verildi. Hazırın yüzünden kadastır etip veriş ilacı var herkesin adilini. Bitta yetmayanlar durara bor shunday. Ovan eğer işançlı adam olsa durara durup veremez. Bo'ldi. Şimdi her bir adam cayını yüzünü ailesi için aladı. Xudo kalasa ne bo'lmaydi da bo'lmayman. Charxoviklar ne bilan? Beton bilan, Betondan pirmishka bilan Pirmishga ekan. quyilgan. Joyni ugullari, eshikni yonboshlari, oynani yonboshlari, so'qillarni pishgan kerak, og'aynilar. Keyin sesma poyez qo'yiladimi bu yerga Husniddin? Ovan sezma poyezi kuyup verildi iki etajına. Üstüne plitasi basıp verildi. Bir qator pishgan kerak bosilgan ekan, uni ustidan Sesma poyez qo'yiladi, keyin plita bostiriladi. Ovan. Ikkinchi qavat ham plita bostiriladi. Ovan ikinci kavatan plita basıldı. Shifr qilinadi. Şifre etip verildi. Yine şifremiz azı bitken şifremiz hem görünüp tuttu. Bo'ldi. Plani og'aynilar endi qaranglar. Shu dolani bo'ladi, giraverish, bu yerga peregorod ko'riladi. Bu yerdan peregorod ko'riladi ikki bu tomog'a. Keyin bu yerda bir zal bo'ladi, bu yerda bir xona bo'ladi. Keyin bu yerda esa Sanuzel sanuzel bo'ladi, bo'ladi. banasi. Shuda razmerini bir o'lchab beradi, dolanning razmerini. Dolanning razmerini o'lchab edikmi Husniddin? Adır arayan baştan benim baştan ölçemedik. Az bunu yine bir çıkarıp verseniz. 5,5 metre, 5,40. Yo'q, 535 ekan. 5,35. Eni ulagan 5,35 eni. Bir eshik bilan bir oyna bor bu yerda. Dalanı. Uzunasi, dolanning uzunasi 9,9 90 çıkarıyorduk. 9,90. O'rtada bir yarim kerocha pergorodcha bo'ladi. Bu devordan, bu devorlardan 9,9 o'lchab qo'yman og'aynilar. Xo'sh, keyin bu yon tarafimizda bir zali bo'ladi. Bu yerdan pergorod ko'riladi, ya'ni dish chiqarilgan. Bundan pergorodcha bo'ladi. Bu yerda bir Detski mi? detski xonam, kuxnya bo'ladi bu yerda. Kuhna bağma. Detski bir yerda bo'ladi. Birden bir xana xona şey bo'ladi. yazıp bir yandan bir xana düşük. Yo'q, bu deski ekan, og'aynilar endi alashtirmanglar. Hali planni uncha natmadik. Bu yerda kuxnya bo'ladi. Avan. Bundan bu yerda banya bo'ladi. Bu yerda pergorodcha bo'ladi. Bu yerda kuxnya, boq tarafga chiqib ketiladi. Keyin bu yerda esa bu yerda bir detski xona bo'ladi, spalniya bo'ladi, kattalar uchun, kichkinalar uchun. Shunday. Keyin ikkinchi qavati bu yerdan giraverishda chap taraflaringizdan, bu yerdan ikkinchi qavatga chiqib ketiladi ekan. Zinemiz avan. Zinemiz juda qo'shilib ishlab beriladi. Ajoyib. Planlar yaxshi, aytlarlar cho'tga urilgan, ishora urilgan, ijikateja urilgan ustalar zakoniyat urtdilarni, aytlarni. Bu yerni xudo xolasa shunday ishlab Avan. beradi. Qo'shilib ishlab beramiz. Vallahi üzerimizdeki klaslash bolalar havasakine ishlab tuttular. Aytlarni. Bularni ama ne deb vaqtında bertupmiz, iloji boricha shu bolalar hammasi xursand. Joylarimiz so'ngan bolalarni elidan chiqib tutdi, so'nib ishlarini tutdilar, so'nib pullarni olib tutdilar. Buni eni hozir og'alar. Hozir bu yerda Enini ko'rib beraylik zalni. Shu 80 ekan. 380 ning, avan 380. 380. Shunda uzunasi bo'ladi, zalni uzunasi bo'ladi. O'zgarib ketdi. 67 mi? Oynab ketdi. 570 ekan qarang. 570 eng. 570. 570. Spalnining xona razmeri esa 370. 370 eng. 570 bir zalimiz asosiy 370. Spalniyamiz tushadi ekan. 1 santisi bor ekan. Ana, demak, obunachilar kottejni ko'rdingizlar. Bitirib, bera qaranglar. Steshga qo'yiladi. Steshga qo'yib beriladi, Steshga qo'yiladi, ayaklar uriladi, eklar uriladi. elektromontaj qilinadi. Elektromontaj
ulanı mijozimizni xohishina qarab keraklilarini kulchator rozetkalarini mijozimiz xohishina qarab qo'yib beramiz. Xohlasalar xohishina qarab, bo'lmasa aytlarni urib, O'zida montajini ham etib beramiz. O'ng montajini etib beramiz, xudo xolasa. Sotiladigan joyi shu steshga qo'yiladi, aytlar yuriladi, ayna qapoqlar qo'yiladi, kanalizatsiya qo'yiladi, shifr qilinadi. Ana, og'aynilar, endi pulini solishtirib ko'rsangizlar, 35 ming dollar taxminan men kalkulyatorga ketgan 420 million atrofida bo'ladi ekan. 103 kvadrat, 103 kvadrat. 206 kvadrat bölüb versə 2 milyon 100 ming so'mdan tushar ekan. Bu yani o'zi yer maydoni bilan aytmadik. Maydoni arkasında 2,5 metr, 10 metr, 2,5 metr. 25 kvadrat joy var. Qo'shimcha bor. Shunda o'pshi hisoblaganda 125 yoki 128 kvadrat atrofida o'g'aynilar. Kelib, ko'rib, tekshirib, og'alarimiz bilan gaplashib, o'zlaringiz anakin savdosini qilib olaverasizlar. Mashina parter bor. Mashinam parter. Mashina parter xudo xolasa kelishib. Yetmenda durara, mashina parter bor. Og'aynilar kelib savdolasharasizlar. Balandlikam 320 kelib boradi. İçini balandligi steshga qo'yiladi, steshkadan plitadan 320 bo'ladi. 320. To'liq ma'lumot sifatida aytib o'tdik. Asa, og'aynilar qo'ldan kelgancha tushuntirdik. Xato kamchiligimiz bo'lsa uzr so'raymiz. Hammaga ishimning chiroyli joylar nasib etsin. Bu durishini qaramanglar. Shunday deb ikki etash qilib bitirib beradilar buni. Xudo xolasa. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha, videomiz foydali bo'lsa, albatta like bosish yoddan chiqmasin. Husniddin og'a, rahmat sizga. Ishlaringiz omat, sog'lik, baraka. Shu kanalimizga rivoj tilayman. Rahmat og'a. Bundan ham o'lib o'sing. Rahmat. Xudo xolasa, podpischiklaringizni 500 ming, 1 millionlar o'tirganda so'nishib beramat fotolarni. Rahmat og'a. Podpischiklaringiz bilan birga. Rahmat. Ne ham qo'yib berasiz? Podpischiklariga pul ham qo'yib berasiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Ilohim, shu kunlarga yetirsin. Ilohim, rahmat.